Assalomu alaykum do'stlar, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi sotuvga chiqqan joyimiz Urganch shahrimizda, Kop markazida ikki qavatli кирпичный дом imizni ikkinchi qavatida 58 kvadrat metr yo'l remontdan chiqib turgan uch xonali joyimizni ko'rib tanishib ketamiz. Hech narsasi muammosi yo'q, aziz yurtdoshlar, lokatsiyasi ham zo'r joyda. Bu yerda to'g'rida строительный kollej bo'ladi, Sovetskiy shahar soti bu tarafda. To'g'riga yetadigan bo'lsangizlar, Dehqon bozor, eski tunnel, gipermarket hammaga yaqin, aziz yurtdoshlar. Bu tarafdan keladigan bo'lsangizlar, gastronom, to'g'riga yetadigan bo'lsangizlar, Al Xorazm ko'chasidan chiqish bo'ladi. Bog'chasi, maktabi yaqin, dokumenti 100% tayyor, aziz yurtdoshlar. Qancha joyimiz bilan ko'rib tanishib chiqamiz. Ezda ikkinchi qavat ham keldik. Her etajimizda uch xonadondan yashaladi ekan. Bizning sotuvga chiqqan joyimiz chap tarafdagi joyimiz bo'ladi. Chiroyli narxdagi joyimiz yo'lni bo'yida ezda. Bismillah deb обзор imizni boshlaymiz, aziz yurtdoshlar. Tug'ilganizdan hamma oyoq teradi 100% taxta poltadan turibdi. Bu yerda прихожий qo'yib bersangizlar, chiroyli места lar qoldirilgan. Bu tarafimiz girish eshiklarimiz, gaz, suv, свет dan umuman muammosi yo'q. Yana chapda санузел imiz, so'ng bu yerda главный zalimiz ikki спальни sina ega, ezda yurtganimiz. Yandan so'ng bu yerda balkonga ega verandamiz. Санузел ni ko'rsatib ketaveramiz. Oyoq terlarini chiroyli qilib qo'yibdilar. Bu yerimiz раковина miz, unitazimiz, vannasi bor. Bu yerda ezda Ariston qo'yib qo'yibdilar. Yurtlarimizni chiroyli pardalarni ham qo'yib qo'yibdilar. Zo'r eshiklarimiz hammasi MDF eshiklardan almashlab chiroyli remont qilib qo'yibdilar ezda. Yerimiz zalimiz 3,5 metr 5 metr размер da обой dan chiqib turibdi. Потолок larimizni oppoq qilib, lyustralarimiz ham bor. Yo'lni bo'yida ikki etajli кирпичный дом imizda aziz yurtdoshlar. Oynalarimiz, aqua plastik ramlarni hammasi almashib chiroyli qilib qo'yibdilar. Aqua registrlarimiz ham chiroyli zo'ridan qo'yib qo'yibdilar. Ikki спальни sina ega. Ishlarimiz aytib o'tgandan hammasi MDF eshik. Eshiklarimizdan bu yerda bog'chasi, maktab yaqin, yo'lni bo'yida, bozorimiz ham yaqin, dehqon bozorimiz, aziz yurtdoshlar. Sal yursangizda eski tunnel, gipermarket, so'ng dehqon bozorimiz bo'ladi. Строительный kollejimiz bu yerda azizda, so'ng shahar soti, hamma narsasi bor. Bu yerimizdan спальни miz, bu yerimizda размер i 3 metr, aziz yurtdoshlar, 3 metr 5 o'nlab bor bu yerda размер i. Oyoq taxta pol qilinib turibdi, chiroyli обой dan chiqarilgan azizlar. Akvaynamiz, akvaristlar, hamma narsasi bor. Yo'lni bo'yidagi joyimiz, aziz yurtdoshlar, yurtdoshlarimizning потолок larimizdan oppoq qilib, lyustralarimiz ham bor. Azizlar, zo'r joy, to'g'ri kelib yashaydigan joyimiz. Bu tarafimizda yana bir спальни miz. Bu yerimizdan 5 10 270 размер ida mo'sha bo'ylardan chiqib turibdi yurtdoshlarimizning. Akvaynamiz, akvaregistrlarimiz, yurtdoshlarimizning hech narsasidan muammosi yo'q. Bog'chasi, maktab ham yaqin, azizlar. Narx ham zo'r, hamma narsasi tayyor bo'lib turibdi, to'g'ri kelib yashash kerak. To'g'ri, dokument ham tayyor, to'g'ri notariusga borib odamlar o'tirasiz. Bellarimiz ham chiroyli qilib qo'yibdilar. Gaz plitamiz, вытяжка miz, мойка lar, hamma narsasi bor. Aynalarimiz ham oynalardan qilib qo'yibdilar, однотонный fonda. Bellarni ham chiroyli qilib qo'yibdilar, потолок larimizdan, aziz yurtdoshlar. Lokatsiyasini tushuntirib ketamiz. Urganch shahrida ikki qavatli кирпич дом imiz ikkinchi qavatida 58 kvadrat metr, veranda girmagan, azizlar, bu отдельный. Chiroyli remontdan chiqib turgan uch xonali 58 kvadrat metr, aziz yurtdoshlar. Narxini agar bo'lsak, narxi 420 million so'm. Lokatsiyasi, azizlar, строительный kollej, shahar sotini yonida. Shaharning qalb markazida dehqon bozor ham hammaga yaqin. Sayr tutsangizlar, hamma marshrutda yurib turibdi. 7, 5, 13, aziz yurtdoshlar. Kelib ko'rishlaringiz mumkin. Shu joyimiz uchun sizlardan bir layk, подписка so'rab qolamiz. Ekranda nomerlarimizni qoldiramiz. Bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, aziz yurtdoshlar.